Mohonk Mountain House. Ya'ni Mohonk tog' uyi Amerikadagi bir tarixiy mehmonxonalardan biri bo'lib, ayni shu yil bu mehmonxonaning tashkil topganiga 150 yil to'ldi. 1869-yilda Albert Smiley 10 xonali kichik joyni xarid qiladi va bugungi kundagi ko'rinishiga sababchi bo'ladi. Albertning bu xarididan maqsad nafaqat tunab qolish uchun mehmonxona yaratish, balki shahar hayotidan, turli tuman stresslardan charchagan insonlar uchun hordiq chiqaradigan go'shaga aylantirish edi. Mohonk tog' uyi o'z nomi bilan bilinib turganidek, tog' qo'ynida joylashgan va o'zining go'zal tabiat qo'ynidaligi, ajoyib manzaralari bilan boshqa mehmonxonalardan ajralib turadi. Bu mehmonxona Ulster County, Newport, New Yorkda joylashgan bo'lib, Shawangunk tog'lari qo'ynida kelgan mehmonlarni qarshilab oladi. O'z vaqtida Albert bu mehmonxonani 28.300 AQSh dollariga xarid qiladi va hozirgi kunga kelib esa bu mehmonxona million dollarlarni tashkil etadi. Bu mehmonxona hali hanuz Smiley oilasiga tegishli bo'lib, hozirgi kunda Eric Collison hamda Tom Smiley tomonidan yuritilib kelinmoqda. Mohonk tog' uyi 259 ta xonalardan iborat bo'lib, xonalar narxi 300 dollardan boshlab yuqoriga qarab yuradi. Narxlar qimmat bo'lishi mumkin, lekin yaxshi tomoni shundaki, siz bu yerda bemalol 3 mahal tamaddi qilishingiz mumkin. Bu mehmonxonaning yana bir ajoyib tomoni shundaki, siz hech bir xonalarda televizorlarga ko'zingiz tushmaydi. To'g'rida, siz u yerga televizor ko'rgan emas, balki madaniy hordiq chiqargani borasiz-ku. Mohonk tog' uyi tabiat qo'yni hamda tog'lar bilan chegaralanib qolmasdan kelgan mehmonlarga basseyn, spa, golf, chang'i, ya'ni muz saroyi va shunga o'xshash ajoyib mashg'ulotlarni ham taqdim etadi. Albert Smiley bog'bonlikka qiziqqanligi sababli ham bu mehmonxonada o'z bog'ini yaratgan va hozirgi kungacha ham mehmonlar bu bog'da turli tuman gullarini uchratishi, u yerda sayr qilishi mumkin bo'ladi. Bu mehmonxonada yillar davomida juda ko'p mehmonlar, katta-katta biznesmenlar, hatto Amerika prezidentlari ham tunab qolishgan. Va ko'pchilikka ayon bo'lgan o'sha qo'rqinchli kitoblar muallifi, bir necha asarlari kino qilib ishlangan mashhur yozuvchi Stephen King ham bu mehmonxonada juda ko'p bor tez-tez kelib, bir necha kunlab, hatto haftalab, oylab tunab qoladi. Bunga sabab nima? Ha, topdingiz. Bu arvohlar. Mehmonlar va ishchi xodimlar tomonidan aytilgan turli tuman hikoyalar Stephen Kingga ilhom bag'ishlaydi va qo'rqinchli asarlarni yozishda davom etadi. Ko'p manbalarga qaraganda Mohonk tog' uyi Haunted House, ya'ni arvohlar uyi deb ataladi. Bunga sabab yuqorida aytib o'tilgandek, ishchi xodimlarning va kelgan mehmonlarning eshitganlari, ammo hech nima ko'rmaganliklari-yu va shunga o'xshash hikoyalarda. Bir xodimning aytishiga qaraganda, ba'zida xonalarni yig'ishtirish uchun eshikni taqillatsa, ichkaridan "Yes" degan ovoz kelar ekan-u, ammo eshikni ochsa hech kim bo'lmas ekan. Va ba'zida ba'zi buyumlarning havoda uchib turganiga ham ko'zi tushgan ekan. Yana bir xodimning gapiga qaraganda, ko'pincha xonalarni tozalayotgan vaqti orqasidan kimdir kelib qo'rqitar ekan-u, ammo hech kim bo'lmas ekan. Juda ko'pchilik mehmonlarning aytishiga qaraganda esa, eshikni ortida kichik bolaning kulgusi eshitilar ekan. Ammo eshikni ortida yana hech kim bo'lmas ekan. Xullas, bunga o'xshagan hikoyalar juda ko'p. Bularning qay biri rostu, qay biri yolg'on, faqatgina o'z quloqimiz bilan eshitib, ko'zimiz bilan amin bo'lgandagina bilishimiz mumkin. Ko'pchilik mehmonlar tabiat qo'ynida dam olgani bu mehmonxonaga kelishsa, yana bir qismi ayni shu arvohlar sabab kelishar ekan. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, bu yerga kelgan inson hordiq olib, go'zal tabiat qo'ynida bahra olib ketadi.